assalomu alaykum aziz e, youtube kanalim kuzatuvchilari azizlar bugun sizlar bilan oriflemning yangi davri boshlanishi haqida suhbatlashmoqchiman hammamizga ma'lum ariflemda e, brend hamkor aqlli yo'nalish va sotuv yo'nalishida ishlayotganlar barchasi bilishadi oriflam mana shu katalogdan ya'ni 14 to'rtinchi katalogimizdan boshlab o'zining yangi marketingini ishga tushirdi nima uchun kompaniyamiz 56 yil deganda o'z öz marketingini o'zgartirdi buning o'ziga yarasha sababi bor hammamiz bilamiz oriflam o'zbekistonga kirib kelgandan keyin qonuniy kirib kelgandan keyin o'zbekiston yana boshqa kompaniyalar bilan ham e, bemalol o'zbekiston aholisi uyda o'tirib daromad topishi uchun imkoniyatlar yaratib berish niyatida boshqa kompaniyalarni ham kiritgan bilamiz faqat oriflam emas feberlik a, a, yana qaysi ersak Iı, famal degan yana bitta kompaniya bor va boshqa boshqa shunga o'xshash juda ham ko'p kompaniyalar kirib kelgan o'zbekistonga hozirda hamma kompaniyada ham o'ziga yarasha mijozi bor o'ziga yarasha brend hamkorlari ishlab yaxshi natijalarga erishib kelishmoqda va boshqa kompaniyalardan qolib ketmaslik uchun ham kompaniyamiz marketingini o'zgartirdi albatta yaxshi niyatda o'zi tarmoqli marketing deganda birinchi o'rinda hammani ko'z oldiga oriflam keladi chunki oriflam bu o'n yil o'n besh yil oldin ham bor edi va alhamdulillah hozir ham o'zining sifatiga nima deydi klientlariga ega kompaniya hisoblanadi va va bizga yanada qulayliklar yaratish uchun ham kompaniyamiz ellik olti yillik marketingni o'zgartirishga qaror qilgan bilasizlarmi biz odamlarni ishga taklif qilganimizda ular oriflemda pul yo'qku deyishadi yoki oriflam haliham bormi deyishadi shunaqa oriflamda pul yo'qku deydiganlarga men har doim aytaman agar oriflemda ishlab oylik olmasangiz oriflaym o'zining mijozlariga o'zining brend hamkorlariga agar foyda olishlari daromad topishlari sayohatlarga borishlarini taklif qilib lekin umuman sayohatlarga ham olib bormay oyliklar bermay premiya pullari bermay ishlab kelayotgan bo'lsa allaqachon yo'qolib ketgan bo'lar edi va hozir gaplashadigan asosiy mavzuyimiz bu oriflam endlikda aqlli xaridorlarni ya'ni mijozlarni taklif qilishi va bizning klientlarimizning sifatli mahsulotlarni yanada zo'r imkoniyatlar bilan qo'lga kiritishlari bilan qayg'urib mijozlar uchun juda ham zo'r imkoniyatlarni yaratib berdi agar eslaringizda bo'lsa biz avvallari mijozlarni registratsiya qilishimiz uchun pasportining rasmi propiska tomonining rasmi to'liq adresi telefon nomeri kerak bo'lar edi lekin endi kompaniyamiz buni ham zo'r qilib hal qilib berdi ya'ni endi siz registratsiyadan o'tishingiz uchun hech qanaqa pasportingizni rasmiy ham seriyasi ham hech narsa kerak emas faqatgina ism familiyangiz telefon nomeringiz va adresingiz kerak bo'ladi xolos siz bemalol mana shu 3 ta ma'lumotingiz bilan kompaniyamizning mijoziga aylanib o'ziz istagan mahsulotni o'n besh foiz skidkada xarid qilish imkoniga ega bo'lasiz avvallari registratsiyadan o'tganingizdan keyin kompaniya aniqlashtirib olardi siz aqlli xaridormisiz ya'ni o'ziz va yaqinlaringiz uchun har zamonda mahsulot xarid qilasizmi yoki sotish um, uh, uyda o'tirib gruppa ochib sotmoqchimisiz yoki biznes yo'nalishida uh, biznes hamkor uh, sifatida uh, uyda o'tirgan holda atigi ikki soat uch soat vaqtingizni telefon bilan o'tkazib siz oyliklarga sovg'alarga pрiме pullariga sayohatlarga ega bo'lmoqchimisiz mana shuni aniqlashtirib olar edi lekin endilikda bizda sotuv yo'nalishi yo'q istaganlar bemalol sotishi mumkin masalan mijoz sifatida kelib sotishi ham mumkin lekin endi kompaniyamizda atigi ikkita yo'nalish bor va mana shu ikkita yo'nalish uchun alohida alohida imkoniyatlar mavjud men hozir birinchi yo'nalish ya'ni mijoz sifatida a'zo bo'lish istagida bo'lganlar uchun ularga taqdim etilayotgan imkoniyatlar haqida gapirib bermoqchiman siz ə, atigi uchta ma'lumot bilan registratsiyadan o'tdingiz mijoz sifatida va sizga kompaniyamiz judayam zo'r bo'lgan beshta imkoniyatni taklif qiladi aytish esimdan chiqibdi bizning hozirgi yangi davr oriflamda ikkita yo'nalish mijoz yo'nalishi va brend brend hamkor yo'nalishi mavjud demak a'zo bo'lganingizdan keyin sizning birinchi zakazingizdan kompaniyamiz o'n besh foizli chegirma taqdim etadi va keyingi zakazingiz uchun ham yana o'n besh foizli kashbekka ega bo'lish imkoniyatini berdi bundan tashqari siz ə, mana shu har katalog yoki bitta katalog ichida bo'lib bo'lib zakazlar urasiz va o'sha зakazlaringizni yig'ilib общий summasi 780 yuz sakson mingga demak 780 yuz sakson mingga chiqsa sizga kompaniya 120 yuz ming so'mli vaucher beradi ya'ni bu degani siz birinchi shak podarkaga ega bo'lasiz mana shu vaucherga siz taklif qilinayotgan mahsulotlar ichidan bittasini tanlab olasiz bu yerda katalogimizdan bir yuz yigirma ming so'mmali mahsulot taklif etiladi sizga siz esa siz ularni ichidan tanlab bittasini xarid qilasiz atigi olti ming so'mga avvallari biz shак podarkani olishimiz uchun 21 kun ichida 60 ballik zakaz urishimiz shart edi agar 21 kun ichida zakaz urolmasak shak подарка larimiz kuyar edi va o'sha shak podarkalarimizni e, olganda ham masalan 47500 so'm to'lab olar edik lekin hozir judayam zo'r imkoniyat siz xohlang bitta katalog to'plab to'plab vaucherga ega bo'lishingiz mumkin yoki bittada zakaz urib bittada o'sha sovg'angizga so, shak so, podarkangizga ega bo'lishingiz mumkin ana endi birinchi o'sha so, vaucheringizni olib uni o'rniga bironta mahsulot tanlab o'zingizni shak so, podarkangizga ega bo'lganingizdan keyin a, siz yana boshqatdan 780 yuz sakson minglik zakaz a, joylashtirishingiz kerak bo'ladi boya aytganimdek uni bir katalog ichida to'plab olishingiz mumkin yoki bir ikki katalog ichida o'sha bo'lib bo'lib zakaz ursangiz va 780 mingga to'plansa o'sha zakazlaringiz sizga endi bu safar ikkinchi shagiz 180 mingli mahsulot sizga tanlovga qo'yiladi va siz endi bir yuz sakson mingli vaucherga ega bo'lasiz istalgan mana bu katalogimizdan bir yuz sakson minglik summaga moslashtirib bironta mahsulotni atigi olti ming so'mga xarid qilasiz va keyingi yana bitta uchinchi shak поdarkaga keladigan bo'lsak uchinchi safar demak uchinchi safar ham xuddi shunaqa yetti yuz sakson minglik zakazni yo bittada urasiz yoki bo'lib bo'lib zakaz o'rasiz va yetti yuz sakson mingga to'plansa o'sha zakazlaringiz umumiy summasi sizga bu safar uch yuz minglik vaucher beriladi va bu uch yuz minglik vaucherdan siz xohlang bitta xohlang ikkita xohlang uchta mahsulotni tanlab har biriga alohidadan masalan olti ming so'mdan to'lab olishingiz mumkin demak sizga mana shu shaг подарка sifatida kelayotgan mahsulotlarni sotib ham a, siz judayam zo'r foyda qilishingiz mumkin bu a, demak mijoz yo'nalishida de, siz sotuvchi bo'lishingiz ham mumkin yoki o'ziz uchun masalan shampun sovun dezidorant aterlar ishlatasizku xuddi mana shunaqa o'zizga kerakli uyizga uyiz bolalaringizga kerakli bo'lgan mahsulotlarni bozordan emas kompaniyadan ichki narxda xarid qilishingiz mumkin va eng zo'r tomoni shundaki sizning eng birinchi zakazingiz o'n besh foizli skidkada beriladi keyingi zakazlaringizdan esa o'n besh foizdan keshbek berib boriladi va yana bitta zo'r imkoniyat bu e, tekin dostavka xizmatidan foydalanish bu e, imkoniyat avvallari ham bor edi ya'ni zakaz joylashtirganingizdan keyin доstаvka bo'limiga o'tganingizdan keyin u yerda sizga mahsulotlar e, tanlovga qo'yiladi agar o'sha mahsulotlarning summasiga rozi bo'lsangiz e, bittasini tanlaysiz va dastavkangiz tekin bo'lar edi aynan hozir ham yangi davr oriflamda ham mana shu imkoniyat e, olib tashlanmagan ya'ni bor siz zakazingizni joylashtirganingizdan keyin dostavka bo'limiga e, kirasiz va u yerdan sizga tanlovga qo'yilgan mahsulotlar ichidan o'zizga yoqqanini va summasiga rozi bo'lganingizni tanlaysiz va dostavkangiz tekin qilib beriladi ana endi bilamiz bizga har doim qiziq bo'lgan hatto o'zimga ham qiziq bo'lgan qanday qilib oriflamda mahsulotlarni ellik foiz chegirmada xarid qilish mumkin balki yuqori zvaniyadagilar ellik foizgacha arzonga mahsulot xarid qilsa kerak deb har doim o'ylaganman lekin bunda e, bunday imkoniyat bo'lmagan sovg'aga olish mumkin edi ediyu lekin ellik chegirmadan foydalanish yo'q edi oriflamda lekin yangi davr oriflamda shunaqa zo'r imkoniyat paydo bo'ldiki mijozlar ham brend hamkorlar ham zakazlarini 50% summasini o'zlari to'lab ellik foizini esa to'lamaslik imkoniyat berildi bu qanday juda yam qiziq bo'lsa videoga layk like bosib agar obuna bo'lmasangiz obuna tugmasini bossangiz aytib beraman siz oriflamga mijoz sifatida keldingizmi yoki brend partnyor bo'lib keldingizmi farqi yo'q agar e yaqinlaringizni kompaniyaga taklif qilib ularga ham o'n besh skidka borligini 15% besh borligini borli va e, bo'lib bo'lib zakaz urishsa ham vaucherga ega bo'lishlari haqida e, aytib ularni e, registratsiyadan o'tkazsangiz ularning har bir urgan zakazdan sizga o'n foizi e, elektronniy bo'ladi a'zo bo'lganingizdan keyin va o'sha e, elektronniy koshlyegingizga taklif qilgan odamlaringiz urgan zakazining o'n foiz summasi sizga kelib tushadi judayam zo'ra qanday sizga tushuntira oldimmi yo'qmi bilmayman lekin qarang bitta misol masalan men bugun a'zo bo'ldim kompaniyaga va ə, opa singillarim yoki dugonalarimdan besh kishini kompaniyaga o'zlari ham mana shunaqa imkoniyatlarga ega bo'lishlari uchun taklif qildiman ular Uh, zakaz urishdi masalan bittasi 500 yuz minglik bittasi ikki yuz minglik bittasi yuz minglik farqi yo'q summasi umuman farqi yo'q mana shunaqa bo'lib bo'lib ular ham zakazni urishdi birinchi zakazni urishdi va ularning organ zakazlaridan o'n foiz keshbek menga mening elektronniy koshlogimga kelib tushdi masalan bitta dugonam 500 yuz minglik zakaz urgan edi o'n foizi ellik ming bo'ladi demak 50 ming keshbek ham unga berilyapti u ham demak a'zo qilgan o'sha dugonam ham skidkasiga o'n besh foizlik skidkasiga o'n besh foizli keshbegga ega bo'ladi undan tashqari uni men taklif qilganim uchun uning organ zakazining summasidan kelib chiqib o'n foiz keshbek mening ham elektronniy kashlagimga kelib tushadi endi tasavvur qiling beshta tanishim zakaz urdi besh yuz minglik ikki yuz minglik yuz minglik E, yana masalan bir millionni ham zakaz urishim mumkin shunaqa sakkiz yuz minglik mana shularni hammasidan qanchaki e, summada zakaz olgan bo'lsa o'n foiz o'n foizdan mening elektron koshlagimga kelib tushdi endi tasavvur qiling mana men zakaz urmoqchiman личный e, kabinetimga kirdim va u yerdan bir yuz ellik ball yoki e, yuz ball zakaz urmoqchiman 100 balli masalan zakazim 1 million bo'lsa elektron koshelegimga tanishlarimdan kelib tushgan keshbeklar yig'ilgan va men zakazimni atigi 500 mingini ya'ni teng yarmini to'layman kompaniyaga qolgan yarmi esa men taklif qilgan odamlar hisobidan ya'ni ularni taklif qilganim va ular ham o'zlari uchun mahsulot xarid qilganlari hisobidan mening ellik foizli zakazim mana shunaqa ka elektronniy kashlоgimga kelib tushgan keshbeklarim demak hisobidan to'lov qilinadi menga yoqqan tomoni ham xuddi shunaqa xuddi shu tomoni bo'ldi ya'ni juda yam zo'r u shundaymi заказ urasizu teng yarmini to'laysiz bu judayam zo'r bu imkoniyatdan albatta hammangiz foydalanishingiz mumkin mana shunaqa imkoniyatlarni sizga e, aytmoqchi edim bu mana shu yangi kirib kelganlar uchun mijoz sifatida kirib kelganlar uchun imkoniyatlar edi bizning brend hamkorlarimiz uchun ham judayam zo'r imkoniyatlar taqdim etilgan kompaniyamiz tomonidan shaxsan e, e, nima deydi to'liq ma'lumot bermasam ham lekin uchni chiqaraman qaranglar avvalambor oyliklarimiz ko'tarildi premiya pullari avvallari direktorlar uchun va undan yuqori zvaniyadagilar uchun premiya pullari berilar edi lekin ana endi siz oddiy mana shu 12, 15, 18 besh bo'la turib ham premiya puliga ham oylikka ega ge bo'lasiz va bundan tashqari eng eng 0 foizdagi menejerlar ham konsultantlar ham yiliga ikki marotaba tekin sayohatga borib kelishlari mumkin bo'ldi вообще super e, tasavvur qiling endi kompaniyaga kirib keldingiz sayohatni shartini bajardingiz va e, kompaniya hisobidan e, sayohatlarga borib keldingiz mazza inshaalloh hammamizga nasib qilsin mana shu kompaniyamiz e, orqasidan kompaniya hisobidan sayohatlarga e, borib kelish e, va hozir sizlar uchun beradigan ma'lumotlarim shulardan iborat edi kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna tugmasini bosish qiyinchilik tug'dirmasa bitta obuna bo'lish tugmasini va albatta like tugmasini bosib qo'ysangiz sizlar bilan xayrlashamiz azizlar sog' salomat bo'linglar agar kompaniyamizga mijoz sifatida yoki brend hamkor yo'nalishida a'zo bo'lmoqchi bo'lsangiz telegramdan pastda ko'rinib turgan nomerimga telefon qilsangiz telefon qilishingiz ham mumkin yoki